يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، barcha maqtovlar hamlar Alloh subhanahu va taologa xos. Bizlar Alloh taologa hamlar aytamiz. O'zimizni nafsimizning yomonligidan, shumligidan Alloh taolodan panoh so'raymiz. Kimniki Alloh taolo to'g'ri yo'lga hidoyatlagan bo'lsa, o'sha to'g'ri yo'ldan zalolatga yo'llaguvchi zot yo'q. Kimniki Alloh taolo zalolatga yo'llab qo'ygan bo'lsa, o'sha zalolatdan to'g'ri yo'lga yo'llaguvchi zot yo'q. Shahodat beramizki, Allohdan o'zga sig'inilishga loyiq haq ma'bud zot yo'q. Va shahodat beramizki, Muhammad sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloning bandasi va rasulidir. Alhamdulillah, Alloh taoloni fazlu marhamati bilan bizlar juma kunida Filadelfiyada mana shu musulmonlar bilan jamlanib Alloh taoloning oyatlarini, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarini eshitishga muvaffaq qilgan Alloh robbul alaminga hamdlar bo'lsin. Alhamdulillah. Musulmonlardan qilib qo'yganiga Alloh taolaga hamdlar bo'lsin. Musulmonlar ichidan namozxonlardan qilib qo'yganiga Alloh taolaga hamdlar bo'lsin. Alloh taolo o'zini Furqon surasida Ibadur Rahmonlarni sifatlab, Alloh taoloning xos bandalari bor, ular xos Ibadur Rahmon, Rahmon taoloning bandalari deb bir nechta sifatlarini gapirib o'tgan. Shulardan inshaalloh ba'zi oyatlarini keltirib, avvalan o'zimga qolaversa sizlarga bir manfaatli bo'ladi, bir nasihat bo'ladi, bir eslatma bo'ladi degan maqsadda Furqon surasining 63. oyatidan oxirgi oyatlarigacha tafsir qilishga Alloh muvaffaq qilsa, tafsir qilamiz inshaalloh. Demak, Alloh subhanahu va taolo o'zini xos bandalarining sifatlarini boshlab aytadiki: va ibadur rahmanillazina yamshuna alal ardi hawna وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. عِبَادُ الرَّحْمَنِّ sifatlarining biri shuki, عِبَادُ الرَّحْمَن Alloh taoloning xos bandalari, Rahmon sifatlarining xos bandalarining birinchi sifati عِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا. Ular yerda yurishsa, birinchisi havon bilan yurishadi. Kamtarlik bilan, viqor bilan, juda ham bir go'zallik bilan yurishadi. Kibr havoga berilib yurishmaydi. O'zini ko'rsatib, ko'kraklarini chiqarib yurishmaydi. Havon bilan yurishadi deb yurishdan boshlayapti. Ba'zilaringiz aytishlaringiz mumkinki, Ibadur Rahmonni shunchalik Alloh taoloning xos bandalari ekan, nima uchun yurishdan boshlayapti? Nima uchun taqvodan, namozdan, tahajjuddan masu yurishdan boshlayapti desangiz, mufassir olimlar aytishadiki, buni misoli shundayki, agar kishida kibr bo'lsa, qalbida maraz bo'lsa, xuddi jasadimizda kasallik bo'lgan paytda ichkarida kasallik, masalan gripp bo'lsa, odam xasta bo'lsa, tashqi zohiriga chiqqani kabi, masalan yuzida ko'rinadi, qizil bo'lib ketadi, labida uchuq bo'ladi, ko'zi qizillashadi. Insonning qalbida ham agar kibri bo'lsa, uni yurishida ma'lum bo'lar ekan.
odamning yurishi o'zgacha bo'ladi. Ko'rmagan odam ko'rib qolsa, o'zbek tilida ko'rmaganini ko'rgani qursin deyishadi. Pulni ko'rib qolsa, uni yurishini ko'ring. Uni turishini ko'ring. Yangi mashina olsa, u mashinaga borib o'tirishini ko'ring. Kalitlarini o'ynatishini ko'ring. Ha? Derazalarni ochirib qo'llarini qo'yib mashinani haydashini ko'ring. Ibadur rahmanlar yamshuna alal ardi hauna. Ular unday qilib yurishmaydi. U yerda million bo'lsa, milliard bo'lsa, traklar ishi ketyapti, bizneslar mashallah qimirlayapti bo'lsa ham, ular haun bilan yurishadi. Chunki qalblarida kibr yo'q, qalblarida takabbur yo'q. Ular haun bilan, kamtarlik bilan, hech narsani ko'rmagandek sekinlik bilan yurishadi deb birinchi sifatini yurishdan boshlayapti. Yoshlar ham xossatan ular agar biron jimga borib qolishsa, baquvvatlashib kelishsa, muskullari chiqsa, ularni yurishini ko'ring. Ularni futbolkalarini kiyib, aptyashkalarini kiyib, ko'kraklarini ko'rsatib, shunaqa qilib yurishlarini ko'ring. Aybadur rahmandar bunaqa emas. Kamtar, haun bilan yurishadi. Shu jumladan ular ya'ni balansni ushlab olishadi. Ular kamtarlik deb ba'zi sufiy toifalarga o'xshab bukilib, mana shunaqa qilib ham yurishmaydi. Ular viqor bilan me'yorda yurishadi. Xuddi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Ali radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar, Rasul sallallohu alayhi va sallam yursalar xuddi tepalikdan pastga tushib kelayotgandek yurardilar, viqor bilan yurardilar deb u kishini yurishlarini maqtaganlar. Ham takabbur emas, ham o'ta kamtarlik emas, viqor balansda bo'lishadi. Va idza xatabahumul jahiluna qalu salama. Agar ularga, ibadur rahmanlarga johil kishi kelib xitob qilsa, bahs qilsa, har xil munozalarga o'tib ketsa, ular ibadur rahmanlar qalu salama deyishadi. Salomat bo'ling deyishadi-yu ishlarini davom ettiraverishadi. Ular bilan uch kishi johil bilan johilona uch kishi yurishmaydi, deyapti Alloh robbil alamin. Va idza Alloh taolo aytayaptiki, va idza laula demayapti. Ingliz tilida if bor, when bor. Agarda yoki. Va idza xatabahumul jahiluna degani bu yerda johil kishi sizga albatta kelib xitob qiladi. Hayotda bo'ladi bu narsa. Jahilni ham ikki xili bor. Jahl murakkab, jahl sahli bor, yengili bor. Jahl murakkab, kofir, mushrik, ular ateist, boshqa murakkab. Jahl basit, ular yengil. Hammamizda bor. Ba'zi joylarni ilmlarni bilmaymiz, ba'zi gaplarni bilmaymiz. O'sha jaholat tutib tursa bizlarni bahs qilib qolsak, o'rtamizda, ishxonamizda nima qilish kerak? Ibadur rahman, Alloh taolo maqtagan sifat salomat bo'ling deydi. Sizga tinchlikni xohlayman deydi-yu, ishini davom ettiradi. Johil bilan bahs qilmaydi. Ibadur rahmanlarning darajasi oliy, ular tepada, johil pastda. Ibadur rahman hech qachon johil bilan barobar bo'lmaydi. U jaholat pastda turaveradi. U tepadan qarab salomat bo'ling deydi, o'sha tepada turaveradi. Shuning uchun har jabhada, har ishxonada, ko'chada, mashinada, biznesda, dodagirifda nima bo'lsa ham qalu salamading. Ibadur rahmanlar shunaqa salomat bo'ling deng. Ishingizni davom ettiring. Jaholat bilan birga bo'lmang. Davomida aytayaptiki, Alloh robbil alamin والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما ular ibadur rahmanlar xos kechada tahajjud bilan qiyamul layl bilan mashg'ul bo'ladigan kishilar 5 mahal namozdan tashqari Alloh bilan ro'paro turib kechada Allohim meni kechir, Allohim menga ber, Allohim gunohim mag'firat qil deydigan sifatlar. Ana endi ibadur rahmanlarning sifatini tahajjud bilan, qiyamul layl bilan bog'layapti. Alloh taolo barchalarimizni qiyamul layl ahlilaridan qilsin. Kechalari turib duo qiladigan, Alloh bilan tanho qolishda Allohdan so'raydiganlardan qilsin. Ularning duolari, xos duolari bor. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما
ular duo qilishadi. Robbim, meni jahannam azobidan saqlagin, o'tlaridan saqlagin. Uni azobi alamli, g'aroma alamli azobdir deydi. Xos jahannamdan panoh istab duo qiladi deyapti Alloh taolo. Qaysi birimiz xos jahannamdan panoh istab duo qildik? O'zimizdan so'raylik. Bizlarga doim faqat Allohim uni ber, buni ber, neksa ber, seksa ber, falon qilay, to'y qilay, topganim to'yga buyursin degan duolar faqat berdan iborat. Bir ko'tas so'yib qo'yamiz, biron qurbonlik qilib qo'yamiz u o'zimizni jannatiy deb xayol qilamiz. Jahannam bizlar uchun uzoq. Jahannam haqida o'ylash, jahannam haqida o'ylasam gunohkor bo'lib qo'yaman degan aqidaga boramiz. Jahannam, men nima qilay jahannam? Men jannati deymiz. Yo'q, ibadur rahmanlar xos duo qiladilar jahannam azobidan saqlagin deb. Inna azabaha kana gharama. Albatta uning azobi alamli azobdir. Innaha sa'at mustaqarra va muqama. Uning azobida doim abadiy turuvchidir u azob jahannam deb duo qilishadi, deyapti. Alloh taolo barchalarimizni jahannam azobidan saqlasin. Davomda aytayaptiki Robbil alamin. Vallazina iza anfaqu lam yusrifu va lam yaqturu va kana bayna zalika qawama. Ular agar ihson qilsalar, infoq qilsalar, ulga g'ulu ketishmaydi. O'ta oshirib, toshirib, isrofga o'tib ketishmaydi. Va baxillik ham qilishmaydi. Uni o'rtasida qawama, balansda turishadi, deyapti. Bizlar agar infoq qilsak, xossatan o'zbek, tojik zabonlar, arablar, pokistonlar bilishadi bizlarni, ma'rakalarimizni, to'ylarimizni. Agar biz xalqimiz to'y qilsa, ma'raka qilsa, five star deydi-yu, 5 yulduzli to'y ma'rakalar qilamiz. Boshqa millatlar ko'zini ochib qo'ygan, 7 xil taom ustol ustida hech ko'rinmaydi, ustol ko'rinmaydi. Ana shunaqasiga taomlar, mashaalloh, qoyil maqom. Odamlar gapirsin, maqtasin. Falonchi aka to'y berdi, shunaqa to'y berdiki, u hech kim bunaqa to'y bermadi, desin uchun qilinadi bu narsalar. Lekin ibadur rahmanlarni Alloh taolo maqtab aytayaptiki, ular infoq qilsalar, ma'rakami, to'ymi, nimaki bo'lsa, isrof qilmaydilar. Ko'z-ko'z qilmaydilar, riyo qilmaydilar. A? Bizda juda ham o'tib ketgan g'ulu ekstremist bizlar bu masalada. Radikal. Muloyim qilib aytganda. Sababi shu urf shunaqa bo'lgan, qilmasak bo'lmaydi, odamlar gapiradi. Qanday qilib to'y qilamiz u? 3 xil avqat bilan to'yni o'tkazamiz. Falonchi xona, falonchi aka, 3 xil avqat bilan Uch xil avqat bilan to'ymaysizmi? Ey subhanalloh. Uch xil avqat to'yildirmaydimi? Bir qoshiqdan yesangiz to'yasiz, bo'ldi. 7 xil, 8 xil avqat uning ortidan yana desertu, nimayu, tortu, nima, Allohdan balo narsalar. Hech kim yemaydi uni. 7 xil avqatni olib kelsa, bir qoshiqda yeng, to'yasiz. Hech kim yemaydi, faqat gapirsin odamlar, gapirsin uchun. Shu Instagramga qo'yib, vahima qilib obro olish uchun qilinadigan narsalar Alloh aytayaptiki isrof ibadur rahmanlar unday qilishmaydi. Shu jumladan baxillik ham qilishmaydi. Baxil ba'zi insonlar. Mehmon kelsa bir iloj boricha shu bir qilmasin-da hech narsa. Ayolik masalan biror narsa sotib oling dadajonisi bir kiyim kerak desa, 20 yil olgan edim u sandiqda hali kiyimlaring bor deydi. Supermarketda kirsa ham, farzandlar bor narsa so'rasa ham yo'q deydi, baxil. Va kana bayna zalika qawama, ularning o'rtasida bo'ladi. Ekstrem sarf qilmaydi, baxillik ham qilmaydi, deyapti. Ana endi navbatdagi oyatda Alloh taolo aytayaptiki, "Vallazina la yad'una ma'allohi ilahan akhara va la yaqtuluna an-nafsa allati harramallohu illa bil haqq." Illa bil haqqi va la yaznun. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَ أَثَامًا وَالَّذِينَ لَا يَدُعُونَ مَعَ اللّٰهِ Ular
Allah'dan özge hiç kaysi ma'buddan başka hiç narsa soramaydılar. Şirk kılmaydılar. Ular müşrikler mas ibadur rahmanlar. Hiç kaçan, hiç kimden, hiç narsa soramaydılar. İlla Allah'dan. Ular muvahhid. Ular Allah'ını tanıydılar. Allah'a yine sığınadılar. Allah'dan yine söyleydiler. Bu ayette işiten Müslümanlar, ha bizler ham elhamdülillah Müslüman biz. Biz Allah'dan yine söyleyemiz. Hiç kimde şerik kılmayımız. Deydigen bazı Müslümanlar şu ayetlerini işitip, yok kâmede 17 mertte farz namazları da İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in deyip, senge yine ibadet kılamız ve senden yine medet söyleyemiz deyip, şunday çıkıp, qabrlarga, mozorlarga, daraxtlarga, buroqlarga, hujurishnoylar u zangi otalar u har xil onalar u daraxtlarga borib sig'inishadi. Allohdan o'zgasiga borib sig'inishadi. Pul berishadi. Daraxtlarga borib nimadir boylashadi, farzand talab qilishadi. Qaysidir qabrga borib o'sha sohibi qabrdan nimadir so'rashadi. Vaholanki o'zi bilmaydi u kim yotibdi o'sha qabrda. Nima qiladi o'zi? Kim o'zi? Subhanalloh. Qabr paras bo'lib ketgan musulmon qavmlar bor. Shu qabr masalasida bir masala esim kelib ketdi. Bir pir bor ekan, tog'ning tepasida shu qabr yonida o'tirib duo qilar ekan. Shu odamlar toqqa chiqsa agar Qur'on o'qib, bir narsa qilib, duo qilib pulni olar ekan. Yonida shogirdi bor ekan. Shogirdi bir hojati chiqib olib, onamni ko'rib kelishim kerak, shu bir eshagingizni berib tursangiz deb pirdan so'rabdi. Eshak bilan tushib ketayotganda tog'ni pastiga eshak sidralib, yiqilib o'lib qopti. Endi eshak pirni eshagi o'ldi, nima qilaman deb uni ko'mib, shu yonida o'tursa agar, u ziyoratga ketayotgan odamlar qarasa, bir kishi sallali o'tiribdi, yonida qabr. Ha mana bu ham qabr, u yoqqa borib o'tirmaymiz, shu yerda o'qiymiz deb undan so'rabdi. Duo qiling, bir Qur'on o'qing deb. Men qarasa Qur'on o'qing deyapti. Qur'on o'qsa pul beribdi. Ish yaxshi bo'lyapti deb kelayotgan odam tepaga chiqmasdan shu pastga pulni berib, Qur'on o'qib shu yerda tirikchilik ketyapti. Qarasa bir necha kundan so'ng pir tanho bo'lib qolgan, odamlar tepaga chiqmayapti. Pastga tushib qarasa shogird o'tiribdi, pul ishlayapti. Qur'on o'qib. Nima gap bu desa ha shu kechirasiz shunaqa bo'lib qoldi. Eshagingiz bilan tushib ketayotgandi, yiqildi, ko'mdim. Shu yerda o'tirsam odamlar pul beryapti, shu o'qib turibmi, tirikchilik bo'lyapti desa, padarlanadi bu eshak, bu barakali chiqdi desa, nima bo'ldi desa, yuqoridagi qabr uni onasi edi degan ekan. Qarang, endi bu kulguli bo'lsa ham, bizlarning xalq qaysi qabrga, nima u, tagida nima yotibdi, kim bu? Nima uchun men pul berishim kerak domlaga? Nima uchun yerda o'tiribdi sallali soqolli? Men nima uchun u yoqqa borib toshlarni bunday-bunday qo'yishim kerak degan fahm bo'lish kerak insonda. Alloh taolay aytayaptiki, "Vallazina la yad'una ma'alloh." Ular Allohdan o'zgasidan hech qaysidan so'ramaydi. Piridan ham, imomdan ham, domladan ham hech kim Allohdan so'rashadi ular. Muvahhid ular. Davomida aytayaptiki, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس ular nafsni jonni qatl qilishmaydi hech qachon hech qachon nohaq qatl qilishmaydi illa bil haqq illa agar haqq bilan haqq hududlar bor Alloh taolaning hududlari bilan u mustasno agar qatl qilsa qasdan uni qatl qilish u shar'iy hukmlar mustasno hech qachon hech qaysi birini borib qatl qilmaydi odamlarni o'g'irlab ketmaydi pul uchun nimalar qilishmaydi makr hila qilishmaydi ular deb aytayapti. Hozirda qatlni olimlar aytayaptiki, abortion, abort. O'z farzandlarini erlar, shovvozlar chiqib oladi-yu, kerak emas, to'rtinchisi abort qil deydi, na'uzubillah. Bu qatl harom, bir jon u. Mumkin emas, Alloh taolo bergan jon u, ne'mat u. Odamlar tirnoqqa zor. Bu shovvozlar abort qil kerak emas deydi. Rahmon taolaning bandalari bunday qilmaydi. Wala yaznun, ular zino qilishmaydi. Ular zinoga qarashmaydi. Zinoga borishmaydi. Hatto zino bo'ladigan joy o'sha nima yo'l kelib olib borsa, o'shani oldini kesib tashlashadi. Borishmaydi zinoga.
Ana şu uçta günah-ı kebirini Allah Teala aytyapti. Uçta günah-ı kebire. Eğer Allah Teala devamında aytyapti ki "Ve la yaznun ve men yef'al zalika yelqa athama." Eğer ular şu günahını kılsa, ularga alamli qattiq azob bor. "Yudaa'af lahul azabu yawmal qiyamati ve yakhlud fihi muhana." Kıyamette deyapti Allah Teala ularning azobini ko'paytirib, ikki baravar, uch baravar yudaa'af ko'paytirib, ko'paytirib alamli azob bilan abadiy qoldiramiz deyapti. Ana shu 3 ta gunohi kabiradan Alloh taolo barchalarimizni saqlasin. Birinchisi shirk. Shirk inna shirka la zulmun azim. Alloh taolo aytayaptiki, albatta shirk katta zulmdir bu. Zulm bu. O'zingizni o'zingiz qatl qilgandek bu abadiy jahannamga kuyib ketasiz. Allohdangina so'rang. Namozda turasiz, iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Sengagina ibodat qilamiz. Sendan gina madad so'raymiz. Deysiz u, nimaga tashqariga chiqib boshqadan so'raysiz? Nimaga mozorlarga borasiz? Shirkdan ehtiyot bo'ling, Allohdan so'rang. Hech kimni qatl qilmang, qatlga oboradigan narsani qilmang, ko'rsatmang. Qotillarga, johillarga qo'shi, hatto qoshingiz bilan imo qilishingiz obtasha qil, mana shu har xil FBI'larga quloqlik qilsangiz, yo qatliga sabab bo'lsangiz, ana shu gunohga sherik bo'lasiz. Qatl qilgan bo'lasiz. Na'uzu billah. Allohdan qo'rqing, agar imtihon kelsa sabr qiling, turib bering, quloqlik qilmang. Odamlarni qamatishga qamatib yuboraman, falon qilib yuboraman. Buni eshitma, uni eshitma, u radikal, bu terrorist demang. Qiyomatda javob berasiz. Yudaa'af lahul azabu yawmal qiyamah va yakhlud fihi muhana. Alamli azob, katta-katta azoblar beramiz deyapti Alloh taolo. Endi 3 ta gunohi kabirani Alloh taolo aytayapti. Uchovi ham kabira, eng oliy katta gunohlar, katta gunohlar hammasi. Shirk, qatlun nafs, zina. Uchovi ham. Agar shu uchovini ham jamoatimizda bo'lsin, yer yuzida bo'lsin, tarixda bo'lsin, qiyomatgacha bo'lsin, uchovini ham qilgan bo'lsa, katta gunohni uchovini ham, yo birini, yo birovimiz hayotimizda bo'lgan bo'lsa, shirkmi, zinomi, qatlmi, yo uchovini, yo birini, yo uchovidan bittasini, ikkitasini qilgan bo'lsa. Buni davomida Alloh Robbil alamin bir oyat aytayapti. Nima uchun bu Ibadur Rahman degan oyat bilan boshlandi? Hozir ana shu oyat bizga tafsirlab berildi. Davomida aytayaptiki Alloh Robbil alamin illa man taba va amana va amila amalan solihan فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما إلا كم توبة قلغان بوسا إيمان كيلترغان بوسا وصالح عملار قلغان بوسا طاغ طاغ غناخلارنا صواب جايلان ترمان ديابت وكان الله غفورا رحيما sizni robbingiz g'afur, kechirimli va rahimli zotdir deyapti. Subhanalloh. La havla va la quvvata illa billah. Uchta gunohi kabirani qilgan bo'lsa ham ha. Zino qilgan bo'lsa ham ha. Odamni qatl qilgan bo'lsa ham ha. Shirk qilgan bo'lsa ham ha. Shunchaki kechirib qolmayman deyapti Alloh taolo. O'sha gunohlarini savobga aylantiraman deyapti. Ya g'afur, ya rahim. Robbul alaminni qarang. Sizni onangiz agar oq qilsa kechirmaydi. Otangiz oq qilsa kechirmaydi. Qattiq xato qilib qo'ying onangizga, otangizga. Kechirmadim, oq qildim deydi. Rahmatan lil alamin. Rahmat bo'lgan, rahim bo'lgan, rahmon bo'lgan Robbul alamin kechirib qolmayman deyapti. O'sha necha yil gunoh qilgan bo'lsangiz, necha yil zino qilib kelgan, necha yil chekib kelgan, aldab kelgan, fahsh qatl qilib kelgan bo'lsangiz ham o'shani gunohni savobga aylantiraman deyapti. Qanday g'afur rohim robbimiz bor birodarlar. Bunaqa rob qayerda, qaysi maslakda, qaysi davlatda, qaysi siyosatda bir xato qilib qo'ying, sizni qamashadi. Abadiy sizni o'sha qamoqdan chiqsangiz ham bu qamalgan, o'tirib chiqqan, falon, chunon deb tamg'a bosiladi sizga. Illo islom siyosatida, islom maslakida. Umar radhiyallohu anhu dek qotil
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i katıl kılıp çıkaman degen Ömer'ni Allah Teala keçirip halife, müminlerin emirül müminin kılıp koydu. Yeryüzü de ulema kılıp, uşak şige ergeşe degen kılıp koydu Rabbil Alemin. Subhanallah. Ulaka Rabb, Rahmanur Rahim, Gafurur Rahim. Fakat şartı tavba kılın. Salih amal kılın. İman keltirin, salih amal kılın. Tavbanın şartları var. Tavbanın üçte şartı var. Birincisi, eğer hata kılgen bilseniz, töhten. Birincisi töhten. Tamam. Şu hatalı töhten. Devam ettirmeyin. Böyle verdi, bir gel böyle de. Bana namaz okuyakmış, cümle geldi mi? Koy kutaslar suyup uyudu mu? Demeyin. Töhten. İkincisi, nadamat kılın. Afsus. Nadamat kılın. Hata kıldım hakikatten. Günah kıldım. Keçir. Allah'ım keçir. Brother keçir. Deyin. Üçüncü şart, kaytıp öşe günahı kaytmayın. Kaytmayın. Tiyilin. Ana şu üçte şart. Törtüncü şart, bende bilen bende örtesinde. Bu üçte şart Allah bilen örtesindeydi. Bende bilen bende. Bırak kişini, malını yegen bölseyiz, öğrülegen bölseyiz, talan taraş kigen bölseyiz, bir yerde tavba kılıp yığılıp ötürmeyin. Onu kaytarın. Karzeyiz bölse berin. Öğrülegen bölseyiz berin. Keyin tavba kılın. Ana şu törtte şart bilen Allah Teala tavbalarını keçirelim. İman keltirin. İmanın şartları var, dersler var. Ve salih ameller kılın. Salih amellerinin en yakşısı namaz. İnne salata tenha anil fahşai vel munkar. Allah Teala ayetti ki elbette namaz fahş ve munkardan kaytaradı deyapti. Namaz okuyun. Okumagan bo'lsangiz boshlang. Harakatda bo'lsangiz boshlang. Allah Rabbul Alamin sizni yug'dan bor qilgan, yaratgan, ko'z bergan, quloq bergan, qosh, fahm, idrok, pul, mol, farzandlar bergan zot namoz o'qi deyapti. Bandam menga peshoningni qo'yib sajda qil. Menga ibodat qil. Amal-i solihlarning eng yaxshisi va birinchi qiyomatda so'raladigani namoz. As-solah. As-solah payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayotlaridan oldin namozni vasiyat qilib ketdilar ummatlariga. Shuning uchun namoz o'qing, Alloh taolo gunohlaringizni kechiradi. Davomda aytayaptiki, "Va man taba va amila solihan fa innahu yatubu ila Allohi mataba." Kimiki tavba qilsa, solih amal qilsa, o'sha gunohlar bo'lmasa ham, mana shuncha gunohlari bor odam savobga aylantirdi Alloh taolo. Mani gunohlarim yo'q, harakat qilyapman, zino qilmaganman, qatl qilmaganman, shirk mushrik emasman degan odamlarga ham javob aytayaptiki, kimiki tavba qilsa, solih amal qilsa, uni ham Alloh taolo gunohlarini kechiradi, savoblarga aylantiradi. Alloh taolo g'afur rohim bo'lgan zot, gunohlarni kechiradigan zot. Haq yo'lda barchalarimizni sobit qadam qilsin. Gunohlarimizni kechirsin, adashtirmasin. Farzandlarimizni, zurriyotlarimizni haq yo'lda sobit qadamlardan qilsin. Aqulu qawli hadha va astaghfirullah li va lakum fastaghfiruhu fa innahu ghafurur rahim. Ya nafsu in lam tadhfari la tajza'i.